Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Bugungi darsimizda qatlamlar bilan ishlashni o'rganamiz. Demak, e'tibor bersak, ekranimizda tasvirlanib turgan suratda o'ziga xos harflar mavjud. Ushbu harflar qatlamlar asosida shakllangan. Ya'niki Photoshopda layers degan bo'lim bor. Bu bo'limda window bo'limidan layers holatida topib olishimiz mumkin. Layers deb nomlangan bo'lim. F7 tugmasini bossak ham bu bo'limga kirib olishimiz mumkin bo'ladi. O'tgan darslarimiz davomida bu bo'limni asosiy o'sha o'ng taraf paneliga joylashtirib olgan edik. Ushbu bo'limning asosiy vazifasi biz bu yoqda asosiy dizayn hududimizda qilayotgan ishlarimizni tartiblash va o'rinlarini to'g'ri belgilashda asosiy maqsad hisoblanadi. Demak, layersda e'tibor bersak, T harfi eng balandda turibdi ekan, eng tepada. R harfi uni tagida turibdi ekan. Misol uchun mana ustiga olib boramiz sichqonchani. R harfini ustiga bosdim, uni tanladim. Ana endi e'tibor bersak, menda nima bor? Move toolni tanlab olganman. Move tool bilan xuddi shunday R harfini ustiga chap tugmasini bosaman sichqonchani va qo'yib yubormasdan xuddi shunday T ni tagiga olib kelsam, e'tibor bersak, T ni tagida turganligini ko'rsatyapti. Endi mana bu E harfi esa R ni tagida ekan. Buni olib kelib turibdek qo'ysak, R ni tagidaligini ko'ryapmiz. O harfini ushlab turib, O harfini Y ni tagiga olib kelsak, o'sha E harfini tagiga olib kelsak, uni tagida ekanligini ko'ryapmiz. O harfi hammasini tagida. Mana R ni ham tagida, T ni ham tagida. Bu o'z-o'zidan nima qilyapti? Qaysi harf qaysidan avval, qaysidan keyin turganligini belgilashda asosiy o'ringa ega bo'lyapti. Misol uchun men T harfini nima qilaman? Bir marta sichqonchani chap tugmasini bosib, ushlab olib, pastiga tortib qo'yib yuboraman. Mana shunday pastiga tushirib qo'ydim. Endi T harfini bunday yurgizsam, mana R ni ham tagida, O ni ham tagida, E ni ham tagiga tushib qoldi. Bu o'zidan orqaga o'tib qolganligini ko'rsatadi. Bu o'z-o'zidan tartiblashga juda ham yordam beradi. Endi bundan tashqari layers bo'limida o'sha kerakli narsalarimizni belgilab, ularga bir vaqtning o'zida murojaat qilishimiz mumkin. Belgilashning asosiy uslubi xuddi shunday move tool asosida bo'lyapti. Ya'niki tanlab olyapmiz. R harfi kerakmi, uni tanlaymiz va uni kerakli hududga joylashtiramiz. Y harfi, ya'niki E harfi kerakmi, uni tanlaymiz, kerakli hududga joylashtiramiz. T harfi kerakmi, tanlaymiz, kerakli hududga joylashtirib olyapmiz. Xuddi shu amalni boshqacha uslub bilan ham amalga oshirish mumkin. Alohida bu yerdan tanlamasdan bir vaqtning o'zida harfni o'zidan tanlab olish mumkin. Bu qanday bo'ladi deyilsa, bunda Command Mac kompyuterlarida, Windows kompyuteri bo'lsa, sizda Control tugmasini bosasiz va sichqonchani o'sha tanlamoqchi bo'lgan harfingiz ustiga bir marta bossangiz, o'sha harfni tanlab beradi. E'tibor bersak, mana O harfini ustiga bir marta bosdim sichqonchani, faqat kontrolni qo'yib yubormaymiz. Mana shunday kontrolni ushlab turgan holatimizda, mana E harfini ustiga bir marta bossam, E harfiga o'tadi. T harfini ustiga bir marta bossam, mana T harfiga o'tyapti. Avtomatik shunday holatda tanlab beradi. Ana undan keyin surib, xohlagan joyingizga joylashtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana R harfini tanlayman, suraman. Kontrolni bosib, sichqonchani chap tugmasi bilan Y harfini ushladim, O harfini ushladim. Mana shunaqa qilib surib joylashtirib olishimiz mumkin. Bundan tashqari juda ham yana yaxshi imkoniyat bor. Move toolda mavjud. Bu narsa o'sha tepadagi asosiy kontrol panelida auto select degan imkoniyat bor. Buni yoqadigan bo'lsak, o'sha kerakli harfni avtomatik ustiga sichqonchani olib borib bosishimiz bilan avtomatik uni tanlaydi. Mana kerakli hududga joylashtirib qo'yaveradi. Bu qaysidir o'rinda juda ham foydali hisoblanadi. Ba'zi o'rinlarda foydadan ko'ra zararli holatga ham uchrab qoladi auto select imkoniyati. Nimaga deyilsa, bexosdan deylik tegish kerak bo'lmagan deylik dizaynga tegib, dizaynni buzib qo'yishimiz mumkin, joyidan siljitib qo'yishimiz mumkin va ishni qaytadan qilishimizga olib kelishi mumkin. Shuning uchun men barchangizga tavsiya qilaman, auto select imkoniyatini o'chirib qo'yib, kontrol bilan kerakli harfni tanlab ishlatishni tavsiya qilaman. Ana endi shu belgilarni, shu harflarni bir vaqtning o'zida hammasini belgilab olib, bir vaqtning o'zida hammasini surmoqchi bo'lsak, tasavvur qiling, mana bundoq qilib hammasini tartiblab oldik deb tasavvur qilaylik. Mana chiroyli qilib mana shunday bir qator qilib olamiz. Endi tasavvur qiling, mana shularni hammasini birdaniga surmoqchimiz. Bunda nima qilamiz? Bunda kontrolni bosamiz va sichqonchani xuddi shundoq background deymiz, ya'ni orqa fon suratimizni birorta hududida farqi yo'q.
sichqonchaning chap tugmasini bosib, xuddi shunday qo'yib yubormagan holatda kontrol ham bosilib turadi. Sichqonchaning chap tugmasi ham bosilgan holatda mana shundoq tortsak, bu belgilash uchun alohida nima tortadi? Kvadrat shaklni tortadi va belgilab beryapti. E'tibor bersak, hammasini belgilab oldik. Ana endi men xohlagan joyimga buni surib joylashtirishim mumkin bo'ladi. Juda ham oson. Agar mana shu yoqda faqat bittasini belgilab olmoqchi bo'lsak, u qanday amalga oshiriladi yoki ikkitasini belgilab olmoqchimiz, u qanday amalga oshiriladi? Bunda Ctrl va Shift tugmasi qo'shib bosiladi va kerakli belgi tanlanadi. Keyingisi ham xuddi shunday tanlanib, mana misol uchun R harfini qo'shdim. T harfini esa qo'shmadim, e'tibor bersak. Ana endi mana shunday holatda men buni surishim mumkin. Shunda Ctrl Shift va sichqonchani chap tugmasini bosib tanlab oldim. Buni yana bir marta ko'rsataman. Deylik, Ctrl va Shift tugmasi bosiladi. Qo'yib yuborilmagan holatda sichqonchani chap tugmasini bosib, kerakli harfni mana shunday holatda birgalikda tanlab olib, uni foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Juda ham oson va sodda uslub hisoblanadi. Bundan tashqari layersga bog'liq bo'lgan boshqa imkoniyatlar ham, bularni keyinchalik batafsilroq ham ko'rib chiqamiz. Deylik, e'tibor bersak, mana tepa qismida alohida Photoshop layer degan alohida bo'lim ochgan. Bu yerda juda ham ko'p o'sha layersga bog'liq bo'lgan imkoniyatlar berilgan. Bular haqida keyinchalik albatta batafsil o'rganishni davom ettiramiz. Hozir yana gaplashishimiz kerak bo'lgan narsalar bu, tasavvur qiling, biz dizayn qilish vaqtida qaysidir o'sha harfni yoki qaysidir elementni, qaysidir dizaynning qismini yopib turishimiz, ko'zga ko'rinmaydigan holatga keltirib turishimiz muhim bo'ladi. Ana shunday imkoniyatni beruvchi narsa bu layers bo'limidagi o'sha, misol uchun R harfini o'chirib qo'ymoqchimiz. Oldida mana ko'z belgisi bor. Uni ustiga bir marta bossak, mana R harfini ko'zini o'chirib qo'yadi. Misol uchun boshqa dizaynlarni qilib olamiz, keyin oxirida R harfini ochib qo'yamiz. Misol uchun bu ustiga chiqib qolganligi uchun tagidagi narsalarni ko'rmay qolishimiz mumkin yoki har xil muammolar bo'lishi mumkin. Ana shu vaqtda deylik, xalaqit qilayotgan narsalarni ko'zini o'chirib qo'yib, boshqa narsalarni dizaynni tayyorlab olib, keyin ularni yana yoqib ishimizni davom ettirib ketishimiz imkoniyatiga egamiz. Bu ham o'ziga xos qulaylikni beradi. Endi backgroundni o'zini tanlab, mana backgroundni suramiz desak, xatolik beryapti. Could not use the move tool because the layer is locked. Ya'niki move tooldan foydalana olmaysiz, sababi bu layer qilingan, qulflangan. Ya'niki e'tibor bersak, mana backgroundni oldiga qulf qo'yib qo'yilgan. Agar qulfni yechadigan bo'lsak, backgroundni xuddi shundoq suratni surishimiz mumkin. E'tibor bersak, orqa tarafida mana shaxmat shaklidagi tasvir paydo bo'lyapti. Bu nimani ko'rsatadiki, bu suratdan orqasida hech narsa yo'qligini ko'rsatadi. Ya'niki orqasi shaffofligini ko'rsatadi. Ya'niki u yoqda na oq rang bor, na boshqa rang bor, hech narsa yo'qligini ko'rsatadi. Surat esa bu background vazifasini o'tayotgan edi. Agar mana shu holatda biror narsa surilib ketmasin yoki biror narsa joyidan siljib ketmasin degan holatda xohlayotgan bo'lsangiz, o'sha belgini belgilab qulfchani bosib qo'ying. Shunda oldiga mana qulfcha tushadi. Mana Y harfini o'zgartira olmaymiz. O'shanda aytadiki, move tool bilan bu belgini sura olmaysiz, sababi u qulflangan degan xabarni chiqaradi. Misol uchun mana O harfini endi suraveramiz. Bu qulf emas. Y harfi esa qulflangan holatda. Background odatda qulf turishni asosiy sababi background endi orqa fon bo'lganligi uchun unga tegib ketib, uni siljitmasligi uchun u qulf holatda turadi. Agar uni siljitishni xohlasangiz, albatta qulfidan mana shu qulfni ustiga bir marta bosib, deylik, u belgini tanlab, u belgi bilan bemalol ishlashingiz mumkin bo'ladi. O'ylashimcha ushbu darsimizda qatlamlar haqida keraklicha ma'lumotga ega bo'ldingiz. Bu mavzuni yana ham davom ettirib, yana ham chuqurroq ko'ramiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.